Abrorbek, bu qo'zini qayerda oldingiz? Topdim obunachilarga. Narxi qanaqa bo'ladi, Abrorbek, bularni? 3,5 dan? Ammo quloqqa. Quvvat, qaranglar, obunachilar. Videoda oxirigacha ko'rib turinglar. Xudo xohlasa, siz izlagan mana shunaqa puli arzondan 3,5 million so'mdan mana shunaqa shalqon quloqlardan mana. O'zidan ham uzun. Mana, akalar. Bonusga, akalar, Xudo xohlasa, mana sizlarga, siz obunachilarga mana, Xudo xohlasa, ikki dona 3,5 millionlik bilan mana, Xudo xohlasa, yetib kelibdi. Videoda oxirigacha ko'rib turasizlar, akalar. Mana luqoyini ushaveramiz. Hali tish Qo'zi ekan, buzmabdi. Tish buzmagan, bemalol tavsiya qilaveramiz. Yuzini qaranglar, akalar. Mana obunachilar, yerdan balandligi mana. Chiqqan, akalar, pul Necha so'raverasiz. chiqyapti? 85 dan oshaveradi ekan ozgina. Filipni olishaveradi. Orqasi. Mana bu afg'onga chachishgan ekan, Abrorbek, shu. Afg'onga chachishgani bor, ikkita bor. Ha. Mana shu ham bor. Orqa boshini bitta ko'rsatib qo'yaylik. Mana dumbasi afg'on dumba, lekin osilib ketmagan. Yana Ozgina, bitta bor hozir. ozgina, lekin yelib solib qo'ygan ekan, Abrorbek, mana shu. Ozgina Bo'g'oz bo'lishi mumkin, ha. Ovoz bo'lishi ham mumkin. Yuzlari ham tiniq nihoyatda mana. Urg'ochi izlagan obunachilarimizga urg'ochilarda haqiqiy mana bunaqa великан lardan yetib keldi, hurmatli obunachilar. Videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Xudo xohlasa, sizlarga manfaatli video qilib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qo'y chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, bugun biz sizlar uchun video съёмка larni Namangan viloyati, Namangan tumani, o'sha arzonchi оптом chi deb nom olgan Tepaqo'rg'on shahrida olib boryapmiz. Akalar, videolarimiz yoqsa, akalar, bittadan like tugmachasini ayamaysizlar. Xudo xohlasa, sizlarga qo'ldan kelganicha sizlarga yoritib beramiz, akalar, Xudo xohlasa. Xo'p, akalar, bugun hafta kunimizga shanba, 2 avgust 2026-yil. Boshlanganlar hammalaringga xayrli, barakotli bo'lsin. Xo'p, yana yangi partiya kelibdi Abrorbekka, Xudo xohlasa, erinmasdan oxirigacha ko'rib tursanglar, chiroyli qilib sizlarga yoritib beramiz. Abrorbek, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Murodjon, yaxshi bo'ling, charchamang. Rahmat. Bugunga, Xudo xohlasa, qo'ylar ko'p keldi. 3-4 partiya qo'ylar bor. Obunachilar laykni bosib, Xudo xohlasa, qo'llab-quvvatlab tursalar, narxi arzon qilib chiqarib beramiz. Великан lardan kelibdi, Abrorbek. Великан lardan, zo'rlaridan keldi. Xudo xohlasa, noyoblardan kelibdi. Mana qaranglar, oq yuz, mana bunaqa oq quloq variantlarini aytib kelibdi, hurmatli obunachilar. Erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Qo'ylarni qarang. Yoshi ham ikki tish. Mana. Endi o'tyapti ekan. Orqa boshlarini qaranglar. Orqa boshini ko'rsatib qo'ying. Orqa boshi ham nihoyatda zo'r. Mana. Yoshlari asosan mana luqoyini ushaveramiz. Hali tish Qo'zi ekan, buzmabdi. tish buzmagan, qo'zi ekan. Mana mana, akalar, Xudo xohlasa, o'zim qo'yib olaman degan ko'plarga bemalol tavsiya qilaveramiz. Yuzini qaranglar, akalar. Haqiqiy tozalaridan yetib kelibdi, akalar. Quyoshda yaltiraydigan simjum variantlarni yetib kelibdi. Mana bu, qaranglar. Haqiqiy zo'rlardan, akalar. Xudo xohlasa, olib tashlab qo'yishni maslahat beraman, Xudo xohlasa, 10 yillab maza qilib boqib yurasizlar, mana qaranglar. Zo'rlardan. Abrorbekda Siyanshani ham bor ekan, a? Ha, bir Tiyanshani ham bor. Mana jonivorlar, qaranglar. Abrorbek, son nechta bu yerda? Son 16 da. Soni 16 bosh, akalar, mana bu yerda. Birinchi partiyamiz 16 bosh. Xo'p, 3-4 partiya atrofida chiqaramiz dedingiz, a? Bugun, Xudo xohlasa, qo'y ko'p. Yuz odamni ishini bitirib beraman. Xo'p, bularni qisirga beramizmi, Abrorbek? Ular 50 50. 50 50, a? 50 50. Xudo xohlasa, kelganiga qancha bo'ldi, Abrorbek? Kecha kechqurun yetib keldi. Bugun mana video qilyapmiz, Xudo xohlasa. Yangi joyda. Kecha kechqurun yetib kelibdi, akalar. Yangi mana, Xudo xohlasa. Mana bugun, Xudo xohlasa, YouTube'ga chiqib turibdi. Kimga qiziq bo'lsa, qaysi qo'y yo'qsa, метка ni qilib bemalol tashlayverasizlar. Tashaverasizlar. Mana. Plakatlar tashlab beriladi. Mana ikki tish ekan. Tish ekan jonivor. Bitta bo'ylarini o'lchab ketamizmi? Bo'y bastini ham o'lchab ketamiz. Metrda avval. Murodjon, Hov. bo'ylarini bir o'lchab ketaylikchi. Mana. Mana. Mana mana shu yerdan balandligi mana. Chiqqan, akalar, pul Necha so'raverasiz. chiqyapti? 85 dan oshaveradi ekan ozgina. 85 ga olishaveradi. 85 ga olishaveradi. Mana, akalar, o'zi qo'ylar standart hammasi mana boshqa bir xilda mana. Mana. Murodjon, 80 85 dan oshiq ekan, lekin, akalar, 85 плюс минус ga olishaveradi. Orqasi. Mana bu afg'onga chachishgan ekan, Abrorbek, shu. Afg'onga chachishgani bor, ikkita bor. Mana. Mana shu ham bor. Orqa boshini bitta ko'rsatib qo'yaylik. Mana dumbasi afg'on dumba, lekin osilib ketmagan. Yana Ozgina, bitta bor hozir. ozgina, lekin yelib solib qo'ygan ekan, Abrorbek, mana shu. Ozgina Bo'g'oz bo'lishi mumkin, ha. Ovoz bo'lishi ham mumkin. Yuzlari ham tiniq nihoyatda mana, akalar, Xudo xohlasa, ko'rib turasizlar yerimni. Mana, hurmatli obunachilar, shuni ham afg'on dedingizmi? Bu afg'onga chachishgan, mana. Tishlari ham ikki tish ekan. Tish ekan. Mana. Akalar, Xudo xohlasa, Qo'y mana. qo'y nihoyatda chiroyli. Uzun qo'y mana. Qo'y uzun qo'ygan, gazi kuchli, akalar, qaranglar. Orqa Nihoyatda uzun. boshlarini olingda. Afg'onga chachishgan ekan. Boshlari ham yaxshi, akalar, Xudo xohlasa. Hamgilarni yosh. Garbonosini qaranglar, garbonoslari ham Quloq nihoyatda joylashgan. chiroyli. Hali yosh, akalar, qaranglar. Tumari ham bor ekan. Tumanlari ham bor ekan, akalar, qaranglar. Xudo xohlasa. Tumari ham. Hammasi go'zal ekan, Ha, Abrorbek. go'zal. Hali qancha chiqqan yo'q, Murodjon? Xo'p, Abrorbek, yebichalarni sinab oldingiz. Yeb ichilgan sinov oldik bugun. Yana sinov olishaveradi bir hafta. Bir hafta sinovi bor. Yana bir hafta sinov bor ekan. Abrorbek, hol ma'lumotlarni telefon qilgan odamni o'ziga beraverasiz. O'ziga. Buni narxiga o'taylik. Narxini hozir qarang, Murodjon. Buni 8,5 82 qo'yishyapti. Bu 8 qo'ysak ham bo'laveradi. 8 pastga chiqarib beraman. Necha puldan qilib berasiz? 7,5 dan qilib beraman hammasini. Bir joyga olgan odam. 7,5 dan arzonroq qilib bering, Abrorbek. Biz obunachilarga. Bo'ldi ama. Chiroyli qilib, chiroyli qilib o'tib beringchi, Abrorbek. Qo'ylarni qarang, buni qo'ydi qarang buni. Abrorbek, xudo xohlasa telefon qilishadi, rahmatini aytishyapti. Men ham ko'rib turibman o'zim. Ha, bo'pti. Murodjon olsin. Yana 100 mingdan xayr qilib beraman. 16 dan olsin. 100 mingdan. Tekis 7 dan bersachi, Abrorbek. Ha, 7 dan unda juda. Yeb ichib turibdi akalar, xudo xohlasa. Haqiqiy noyoblardan qaranglar. Qaysi qo'y yo'qsa, Afg'onga chatishganlari ham. Qaysi qo'y yo'qsa, yo'q, Abrorbek, bu yerda bir savdoga bir tortariga narx aytilyapti. Bo'ldi, qarang. Bir 74 dan dedim ha. Ha. 7 million emas. Qo'lni bering. Ha. 72 dan sotaman. Hammasini olsin. Mayda juda gap yo'q. Bo'ldi. Bor bor aka. Mana akalar, xudo xohlasa 72 dan olsin. 7 million 200 ming so'mdan 16 dona olsa, akalar, xudo xohlasa ketaverar ekan. Xo'p, tanlab olishga savdosi bor a? Ha, tanlab olishga pul hammasini olgan odam yutadi, lekin mana bular o'zini sotsam, mencha sotib qo'yaman. Abrorbek, bunday qilasiz. Abrorbek, xudo xohlasa hammasini olgan odamga yana chiroyli qilib xayrni qilib berasiz. Tanlab olganga xudo xohlasa o'zingiz kelishaverasiz. Telefon qilgan odamni ishini kutaverasiz. Bo'ldi. Akalar, xudo xohlasa yosh variantlardan 2 tish, 4 tish variantlardan mana akalar, xudo xohlasa kimga qiziq bo'lsa, ha, qo'zisi ham bor akalar, xudo xohlasa kimga qiziq bo'lsa, ekrandan nomerlarga aloqa ochib ko'rasizlar, Telegramlar bo'ladi. Qaysi qo'y yo'qsa metkani qilib tashlasalar, xudo xohlasa ishlarini bitirib berishadi. Kelib ko'raman deganlarga lokatsiya ham tashlab beradi. Tashlab beriladi. Keyingi partiyalarga o'taveramiz. Bo'ldi. Akalar, endi bizda keyingi partiya. Hurmatli obunachilar, bizda endi ikkinchi partiya, ikkinchi partiyaga mana bundaqa haqiqiy zo'rlardan, simjum variantlardan. Abrorbek, bitta bodam guli ham bor ekan-a? Ha, bitta bodam guli ham bor. Son nechta ikkinchi partiyamiz? Ona ikkinchi partiyaga 12 dona. 12 dona. 12 bosh akalar. Birinchi partiyaning sheriklari. Birinchi partiyaning sheriklari. Mana akalar, birinchi partiyada kam joyi yo'q. Bitta bodam guli bor ekan. Orqa boshini qarang, orqa boshi ham nihoyatda chiroyli, go'zal. Mana haqiqiy zo'rlaridan boqaman deganlar bugun aloqa ochib ko'rasizlar. Abrorbek, bular yoshlari qanaqa? Yoshlari bular bir xil. Bir xil. O'zidan tortib 4 tishgacha. O'zidan tortib 4 tishgacha. 2 tish, 4 tish. O'zi 2 tish, 4 tish variantlardan. Bu asqirlar nima deymiz? 50 50 ga bular. 50 bular ham, ha. Mana shu narsaga olaver ekansizlar, hurmatli obunachilar. Mana buni qaranglar. Mana haqiqiy sifatlari nihoyatda chiroyli, oyoqlari stakan tuyoq akalar mana. Haqiqiy qo'y quvolaman degan akalarga bemalol tavsiya qilaveramiz mana. Xudo xohlasa. Mana shu ham jonivor. Bo'g'oz shekilli bu. Bo'g'ozga ham o'xshayapti. Mana 4 tish. 4 tish ekan, ha? To'ni ham nihoyatda chiroyli ekan, ha? Zo'r. Orqa boshini ko'rsatib qo'yaylik. Orqa boshlari o'toqdan ko'rsatamiz sizlarga. Jonivorlar lekin haqiqiy sifatli narsalar mana. Mana jonivorni qaranglar. Yuzini qaranglar, oq yuz variantlarida. Qo'llari nihoyatda chiroyli akalar, qaranglar. Mana zo'rlaridan. Mana akalar, Quloq qara. Oh, mana buni qaranglar, akalar. 20 ekan quloq. Qulog'i ham 20. Quloq. Jonivor. Ikki tishga ilib ekan. To'g'ridan ko'rsatib qo'yaylik, Abrorbek qulog'ini. Mana qo'yinglar, shalpon qulog'idan boqaman deganlar. Bugun aloqada borasizlar. Ana. O'sha ichib ketadi ama. Ichib ham ketadi mana akalar, mana. Qaranglar, qo'yib yuborsa. Jonivorning orqa boshlari nihoyatda chiroyli. Mana. Tangilari yosh bular. Mana bu orqa boshi zo'r ekan akalar. Hammasi yosh akalar. Yoshdan boqaman deganlar aloqa chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Ishlaringizni bitirib berishadi. Xo'p, Abrorbek, bo'ybaslar nima deymiz bularda? Bo'ybaslar 80 plus. 80 plus, ha? 5 85 gacha, Murodjon. Mana 85 gacha akalar, mana qaranglar. Xudo xohlasa. Bitta o'sha 80 minusi bo'lishi mumkin, bir dona. Bir dona mana bu. Mana shu qo'zi. Ha, bir dona. Endi uni plus. Lekin uni ham sifati yaxshi ekan. Zo'r. Qolgani lekin 80 plus, 85 gacha olishaveradi. Xo'p, yeyishlarga bir hafta garantiyani berasiz, Abrorbek. Buni narxini nima deymiz? Hammasini bir joyga olgan odamga. O'sha birinchi partiyada 200 ming o'tib beraman, 7 dan ketaveradi. 7 milliondan? Ha. 7 million so'mdan, xudo xohlasa, hurmatli obunachi, bir joyga ketaverar ekan. Abrorbek, mana xayrichi, xayr nima qilamiz? O'zi yaxshi qo'ylar. 200 mingdan kam bo'lsa ham bular o'zi kam nimasi yo'q. 7 dan bitta chiroyli o'tib beringchi. 7 dan 200 ming o'tib bering, Abrorbek. Yo'q, yo'q, 200 ming o'tadi, lekin bo'pti, o'tib beraman, 100 mingni o'tib beraman. 100 ming so'mdan. 6 million 900 mingni olishsin, baraka topishsin. 12 tasini. 12 boshli akalar, xudo xohlasa bir joyga olsalaring, mana ketaverar ekan. 6 million 900 ming so'mdan akalar. O'ta charchagan. Jonivorlar. Tishini qarang, endi buzyapti. Endi buzayotgan hammasi yosh ekan akalar, qaranglar. Xudo xohlasa mana kim qiziq bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar akalar mana. Soni serob akalar. Mana akalar orqa boshlari ham nihoyatda hammasidagi go'zal, chiroyli osilib ketmagan akalar, xudo xohlasa. Mana mana shu narsaga olar ekansizlar, bo'g'oz qusurlari noma'lum ekan. Agar bo'g'oz chiqib qolsa akalar, xudo xohlasa sizlarni baxtlaring mana. Haqiqiy zo'rlaridan. Xo'p, Abrorbek xudo xohlasa telefon qilishadi. Hammasini olgan odamga xudo xohlasa xayr uslatadigan chiroyli qo'yib berasiz. Beraman xudo xohlasa ishlar. Xo'p, 6 million 900 ming so'mdan narx qo'yilyapti akalar, xudo xohlasa. Tanlab olishga savdosi bor-a? Savdosi bor. Bo'ldi akalar, tanlab olish savdosi bor. Bemalol telefon qilsa, xudo xohlasa hech kim aytganini sotmaydi, xudo xohlasa xayr uslatib chiroyli qilib o'tib beriladi. Keyingi partiyalarga o'taveramizmi Abrorbek? Ha, o'tiraveramiz. Bo'ldi. Bizda keyingi partiya. Hurmatli obunachilar, bizda endi keyingi partiya, keyingi partiyamizga mana bundaqa haqiqiy yosh variantlardan, gullardan ekan akalar. Erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Qo'ylarni qaranglar. Qo'ylar obunachilar, xudo xohlasa qo'ylar haqiqiy sog'lom, zo'r narsalar xudo xohlasa. Yeb ichishlari ham a'lo darajada akalar. O'zlarini ko'rib turibsizlar, xudo xohlasa. Yoshidan boqaman deganlar bugun aloqada bo'laverasizlar akalar. Qaysi qo'y yoqsa, WhatsApp nomerlarda Telegramlar bo'ladi. Metkani qilib tashlasangiz, xudo xohlasa ishlaringni bitirib berishadi. Xo'p, son nechta bu yerda? 8 dona. Yarichkalari. 8 dona. Yoshlari qanaqa? Qo'zidan endi ekitishga buzayotgani bor, qo'zilari bor. 4 tasi ekitishga buzyapti, 4 tasi qo'zi. 4 dona qo'zi, 4 8 dona. dona son. Soni 8 dona. Sveti ham, rangi ham zo'r. Odamdan ozroq qo'rqar ekan bular, ha? Ha, o'ta charchagan. Mana odamdan ozroq qo'rqar ekan bunachilar, to'g'ri tushunasizlar. Lekin mana Zo'r, joylari. quloqlari haqiqatdan zo'r. Oq yuz variantlardan boqaman deganlar aloqada bo'lasizlar. To'nlariga alohida ahamiyat berasizlar. To'nlari ham qizil, sim jundan ekan, qaranglar. Orqa boshlari nihoyatda chiroyli. Bo'y-bastlari nima deymiz, Abrorbek bularni? Bo'y-bastlari 80 gacha. 80 gacha? 80 80 atrofida akalar olar ekansizlar, xudo xohlasa. Mana haqiqiy yoshidan boqaman deganlar Zo'ridan boqaman. aloqaga chiqarasizlar. Xo'p, xudo xohlasa yeb-ichishlardan muammosi yo'q, o'zlaring ko'ringlar, xudo xohlasa bemalol o'zlaring yedirib, yana xudo xohlasa bir hafta ichida yedirib yuborar ekansizlar akalar. Xo'p, Abrorbek buni narxini nima deymiz, narxini obunachilarga? Obunachilardan ko'p kuttirmaylik. Narxi nima? Jonivor bittasi qo'lga ham tushdi. Mana qo'yib qo'yil tishini. Mana hali guruch ekan tishi, hali mayda jonivor. O'ta chors. Abrorbek narxi nima deymiz bular? Narxi 7 milliondan ketaveradi bular. Yo'q, 7 million. 8 qilish kerak, yo'q. 7 milliondan demang endi, yosh yosh ekan deb. Endi yosh pulda, mayli 100 mingdan ham berilsin. 6 million 900 dan. 6 million 900, ikkinchi partiya ham 6 million 900, uchinchi partiya ham 6 million. Bizda yengil. Olsin, baraka topsin, hammasi. Yana partiyadan partiyaga tushmaydimi? Yana ozroq o'tib bermaysizmi? Yo, 6 million 900 dan o'zi yaxshi narx bo'ldi. Akalar hammasini bir joyga olsalaring, akalar 6 million 900 ming so'mdan. Yoshini bu odamda ozgina xayrini sunnatiga o'tib beraman. Bo'ldi, xudo xohlasa hammasini bir joyga olgan odamga xudo xohlasa xayr sunnatiga chiroyli qilib o'tib beraman dedilar. Hojam, Xo'p, puli yengili bor oxirida. Puli yengil, ha? Bo'ldi. Zo'ri bor. Bo'ldi akalar. Ko'rib tursin. Videoda erinmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar, oxirida puli yengildan xudo xohlasa chiqarib berar ekanlar. Akalar, bizda endi keyingi partiya. Hurmatli obunachilar, bizda endi so'nggi partiya. So'nggi partiyamizga mana bundaqa haqiqiy zo'ridan, shalpon qulog'idan boqaman deganlarga, puli arzondan boqaman deganlarga xudo xohlasa yana 2 dona olib kelib qo'yibsiz, Abrorbek. Ha, bitta bodom guli, bitta kashtanini olib kelib qo'ydim. Bitta kashtan, bitta bodom guli. Mana qaranglar akalar, qaranglar. Quloq. Voh, mashalloh, qaranglar. Shalpon quloq ikkovi ham qaranglar. Abrorbek, ikkovi urg'ochimi bular? Ikkalasi ham urg'och, ko'paysin. Ikkovi ham urg'ochi akalar, qaranglar. Oyoqlari, qaranglar, oyoqlari stakan tuyoq. Bir orqalaridan ham bitta olaverasizmi? Bo'ldi, orqasidan ko'rsataman. Turganda, ha. Akalar, mana orqa boshlari, orqa boshlarini o'zlaring ko'rib turibsizlar. Orqa boshlari ham nihoyatda chiroyli, xudo xohlasa zo'ridan. Abrorbek, mana bu yerim solib qoptimi? Shunaqa shekilli. Akalar, xudo xohlasa shalpon quloqdan boqaman deganlar bugun aloqada bo'laverasizlar. Zo'ridan. Abrorbek, buni narxi tayin. Narxini 3,5 dan degandingiz. Mana shuni 3,5 lik qo'zilar. Ha, milliondan. Bu qarang, bodom guli bor. 3,5 million so'mdan. Ikkalasini 7 million berishadi, vodiy bo'ylab Toshkentgacha besplatniy dastavkalar yetkazib olamiz. Dastavkalari ham besplatniy ekan bugun. Akalar qaranglar, shalpon quloqlaridan boqaman deganlar bugun aloqada bo'lasizlar, qaranglar. Quloq tashlashini qarang buni. Qulog'ini qaranglar, qulog'ini. Hozirdan qulog'i mana shunday uzun. Mana. Har videoda chiqaraman, xudo xolasa shunaqa yengillaridan. Like'ni bosib turgan, xudo xolasa. Like'ni bosgan odamga sotaman lekin. O'tgan safarga chiqargan qo'zilarimiz birinchi obunachimizga berdingiz a? Telefon qilgan odamga sotildi. Birinchi telefon qilgan odamga sotildi. Ko'pchilik yetmay qoldi. Ko'pchilik yetmay qoldi akalar. Mana so'raganlarga yana 2 jup mana mana bir dona xudo xohlasa bir jup mana ha, go'zal variantidan xudo xohlasa to'pga qo'yibdilar. Xo'p, akalar, qo'y bilan qo'yni ham farqi bor, lekin mana bu qo'ylarning sifati nihoyatda chiroyli, quloq boshlari zo'r, xudo xohlasa o'zim qo'yib qolaman degan aka-ukalarga bemalol tavsiya qilaveramiz. Abrarbek, buni yosh oyligini nima deymiz, yosh oyligini? 3 oylik, 4 oylik atrof. 4 oylik atrofida, 4 oylik atrofidagi akalar, xudo xohlasa qo'zilar, Qo'zi, urg'ochilar, shalpon quloqlari haqiqiy zo'rlaridan. Xo'p, xudo xohlasa Abrarbek telefon qilishadi, ishlarini bitirib beradi telefon qilgan odamni. Hamma partiyani olishsa, mana shular 3 milliondan ham beraveraman aka. Hamma Bo'ldi. partiyani olishsa. Abrarbek, xudo xohlasa keyingi partiyalarimiz, keyingi videolarimizga ham xudo xohlasa Yangi partiyalar kelaveradi. yangi yangi partiyalar kelganda yana shunaqa qo'ylar chiqaradi deb chiqadimi? Chiqaramiz. Videoni oxirigacha ko'rib, like bosib, kanalga obuna bo'lib tursa, yangilar chiqaveradi. Akalar, xudo xohlasa videoda oxirigacha ko'rganlardan Alloh rozi bo'lsin, like bosganlardan ham akalar Alloh rozi bo'lsin. Akalar, shoshilib aloqa ochib ko'rasizlar, 3,5 million so'mdan xudo xohlasa sog'liqlar ikki dona shalpon qulog'idan noyoblardan yetib kelgan akalar, xudo xohlasa. Aloqa ochib ko'rasizlar, ishlarini bitirib berishadi. Mana shunaqa chiroyli chiroyli xudo xohlasa bizning kanalga obuna bo'lsalaring, mana shunaqa qo'ylar chiqqanda sizlarga akalar birinchilardan bo'lib yetib boradi. Akalar, xudo xohlasa erinmasdan oxirigacha ko'rganlardan Alloh rozi bo'lsin. Abrorbek, xudo xohlasa Like bosgan odamga mana shunaqa odam qo'ylardan 100 talab, 200 talab olib ketsin. Joningiz sog' bo'lsin.